Assalomu alaykum. Ushbu dasturimizda sizlarga g'aroyib rekordlarni taqdim etamiz. Marhamat, tinglang. Rezina teri. Buyuk Britaniyalik Garri Turner qornidagi terini 15.8 sm-ga cho'za oladi. Bu Ehlers-Danlos sindromi deb nom olgan kam uchraydigan kasallik natijasida yuz beradi. Bunda biriktiruvchi to'qimalar buzilib, teri pay ichki organlarga ta'sir ko'rsatadi. Terini mustahkamlab, uning elastikligini ta'minlaydigan kollagen buziladi. Natijada teri osilib, bo'g'imlar bo'shashib qoladi. Arslonni jilovlab. 2006-yil 28-iyulda Rossiya davlat sirk artistlari Perm shahridagi sirk arenasida Askolt va Edgar Zapashenilar arslonni minib eng uzun sakrashni amalga oshirishdi. Bu sakrash uzunligi 2.3 metrni tashkil qildi. Kuchli zarba. Norvegiyalik Narve Lajeret 2006-yil 9-noyabrda Osloda Televideniya 2 telekanalining Senkveld telekorsatuvini suratga olish chog'ida 1 daqiqa davomida qo'li bilan 90 ta beton blokni urib sindirdi. Og'zidagi 10 ta ilon. 2006-yil 9-noyabrda amerikalik Jeki Bibi 10 soniya davomida 10 ta shaqildoq ilonni dumida tutib, og'zida olib turdi. Pontiac shahri, Michigan shtatida yashaydigan Nelvin Fazel Bus ikkala qo'lida eng uzun tirnoqlarga ega odam sifatida Guinnessning rekordlar kitobidan joy oldi. U 25 yil davomida tirnog'ini olmagan, natijada 10 ta barmog'ining uzunligi 931 sm-ga yetgan. Mitti ot 2006-yil 9-iyulda Tambelina laqabli ot dunyodagi eng kichkina ot deb tan olindi. Uning yoligacha bo'yi 45.5 sm. Ulkan pikap. St. Louisda yashaydigan Bob Chandler 1986-yil yozda eng katta pikap yasab tanildi. Uning balandligi 4.7 metrni, pokrishkalarining balandligi esa 3 metrni tashkil qiladi. Osmondagi piyoda. 2004-yil 1-sentyabrda Buyuk Britaniyalik Mayk Garvard havoda g'aroyib sayr uyushtirdi va Guinnesslar kitobidan joy oldi. Kanalimizni kuzating va eng qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ling.